Assalomu alaykum azizlar. Bugun uy sharoitida mayonez tayyorlashni o'rganamiz. Buning uchun bir dona tuxumni, yarim choy qoshiq tuz, yarim choy qoshiq shakar va yarim choy qoshiq gorchitsa, 200 ml o'simlik yog'i olib, hammasini blender yordamida qo'shamiz. Mayonez uchun yana limon soki kerak bo'ladi. Buning uchun limonni ezib olib, bir osh qoshiq sokni tayyorlangan mayonezimizga qo'shib yuboramiz. Mayonez tayyor. Ajoyib. Bitta like sizdan. Ana endi tartar sousi tayyorlash uchun bizga 2 bo'lakcha chesnok maydalab to'g'ralgan, 2 dona marinadlangan bodring, uni ham maydalab to'g'rab olamiz va ozmuncha shivit. Hammasini tayyorlangan mayonezga qo'shib yuboramiz va baliqli taomlar uchun eng ajoyib sos tartar tayyor. Yoqimli ishtaha.